Samarqandda yo'ldagi tartib qoidalariga bepisandlik bilan boqqan haydovchi yigit jazolanadigan bo'ldi. Odatda ko'pchilik haydovchilar o'z qilmishi oqibati nimalarga olib kelishi mumkinligini biladi, ammo ba'zilarini bachkana harakatlardan o'zini tiyishga kuchi yetmaydi. Navbatdagi holat bunga yaqqol misol. Keyingi paytlarda yoshlar orasida nikoh to'y marosimlarida avtomashinalarda guruh-guruh bo'lib harakatlanish qo'shtirnoq ichidagi urfga aylanib bormoqda. Bu esa boshqa transport vositalarining harakatiga xalaqit berib, yo'l transport hodisalarini keltirib chiqarishi mumkin. Samarqandda ana shunday qoidabuzar haydovchilar aniqlandi. Ular Toyloq tumani ko'chalari bo'ylab turli xatti-harakatlar bilan yo'l harakat qoidalarini mensimasdan harakatlanganligi hamda har xil manyovrlar qilganligi aniqlandi. Jurasin to'yiga mashinani haydab chiqqan ekan. Aldiroq shoqliq qo'yibdi, mashinani o'ynatib haydabdi. Hamma xodimlardan ham hammadan kechirim so'raymiz, uzr so'raymiz. Endi bunaqa narsa qaytarilmaydi. Tarbiyasiga mahkam turamiz bolalar, ota-onalarga maslahat, bolalarga bermanglar iloji boricha mashinani. Zaksga chiqdim, qo'shnim Jurabekda to'yiga. Jurabek qo'ymadi, aka chiqing, mashin kam deganligi uchun chiqqan edim. Mana endi qilgan ishimdan pushaymonman. Mana gayi xodimlari tushuntirdi. Afsuslanaman. Sal sho'xlik qilib o'ynatib mashinani haydadim. Bu qilgan ishimdan pushaymonman. Men qatori qolgan haydovchilarga ham aytaman, bunaqa ishni takrorlanmasin. Ushbu haydovchilarga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 129-moddasiga asosan ma'muriy tartibda bayonnomalar rasmiylashtirilib, haydovchilar bilan ko'rib turganingizdek tushuntirish ishlari olib borilmoqda. Barcha haydovchilardan transport vositasini boshqarish davomida yo'l harakati qoidalariga qat'iy amal qilgan holda harakatlanishlarini va yo'l harakati qoidalariga amal qilishlarini so'rab qolamiz. Hurmatli haydovchilar, avtomashinada har xil driftlar qilishdan oldin bu harakatlaringiz yo'l harakat qoidalariga zid ekanligini unutmang. Bu kun Chingiz Norqulov, Mashrab Ulashev, Samarqand.